Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mr. Otabek TV kanaliga hamda Zo'r TV kanaliga xush kelibsizlar. Va hozirda shunga bir eksklyuziv ko'rsatuvdan chiqdik. Bu ko'rsatuv nomi Aldama meni. O'sha ko'rsatuvda juda ham qo'rqinchlik va vahimalik mavjudotlar bilan to'qnashishga to'g'ri keldi, lekin mana shundoq Shri-Lankalik kameleonni ko'rib men mazza qildim, nima uchun? Chunki bunday ajoyib mavjudotlar faqatgina Gavayi orollarida, qolaversa Kaliforniyada, Amerika Qo'shma Shtatlarida, ko'plab Lotin Amerika davlatlarida va Shri-Lankada yashashadi. Bu yerda O'zbekistonda bular afsuski yo'q. Lekin mana shunday ko'rsatuvlar orqali biz bu kameleonlarni shunday qilib mazza qilib kiyib, silab, ular bilan tanishib olishimiz mumkin. Butun dunyoda kameleonlarni 59 xili bor. Bularni shunaqangi eksklyuziv okraskalari quyoshga, qolaversa ob-havoni o'zgarishiga qarab o'zgaradi. Ba'zi bir insonlarni xarakterlariga va kayfiyatiga o'xshab emas. Mana shunday. Manuncha hozirda xudo xolisa mana shu kunlarda Zo'r TV orqali ushbu ko'rsatuvni tomosha qilishingiz mumkin. Menga bu ko'rsatuv juda ham yoqdi. Qiyin savollar bo'ldi albatta, lekin bitta sirni aytib qo'yaman. Men ko'proq jasorat qilishga harakat qildim, chunki etika va estetika nuqtai nazaridan faqatgina shu nuqtai nazardan ba'zi bir ismlarni aytmagan holda. Chunki baribir madaniyat degan narsani hali hech kim aytmay qo'ygan. Kelishdikmi? Demak, hurmatli do'stlar, mana shu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlarga o'rganib ketsin. Dislike bilan adashtirmagan holda. Agarda bizning kanalimizga haligacha obuna bo'lmagan bo'lsangiz, hozirning o'zida ushbu videoni tagida qizil tugmani bosib qo'ying. Obuna bo'lish, podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. Va o'sha paytda sizlarga mana shunday xabar keladiki, Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Chunki siz meni kanalimga obuna bo'lgansiz. Nima ham dedim, Mr. Otabek TV kanalida hamda Zo'r TV ni loyihasida, ya'ni Aldama meni loyihasida ko'rishganda ko'rishguncha. Mas'ulidan olib ketgan